Atigi 6000 so'mga ushbu yangi avtomobil 28-chislov kuni sizniki bo'ladi azizlar. Buning uchun Telegram orqali ushbu raqamlarga murojaat qiling. Mashinani yutganingizda mana shu yozuvni o'rniga o'zimga yoki dadamga, onamga, ukamga deb yozuvni chiroyli qilib yozib sovg'a qilish ne kadar acayip bo'lsa kerak azizler. 28 oktyabr kuni atigi 6000 so'mga ushbu avtomobil sizniki bo'ladi. Azizler, shoshiling. Atigi 6000 so'mga. Eslatib o'taman azizler, ushbu avtomobil 2-chi Onix imiz. Oldinda yana 5-ta Onix bor. Undan tashqari 50000 dollar yoki 3 xonali xonadon Toshkent shahridan. Bularning barchasi atigi 6000 so'mga. Aytgancha azizler, bizlarning eng aktiv obunachilarimizga ham alohida qimmatbaho sovg'amiz bor. O'shaning uchun kamida bitta kitob xarid qilishingiz shart va eng aktiv bo'lishingiz kerak. Kommentariyada qadrdon do'stlaringizni, yaqinlaringizni belgilang va ushbu videoni yaqinlarimizga yuboring. Shoshilamiz.